Kattaqo'rg'on tumanida bo'sh yotgan dehqonchilik va chorvachilik uchun yaroqsiz deb topilgan salkam 39 gektar maydonda sement zavodi qurilishi qizg'in davom etmoqda. Xitoylik hamkorlar bilan tashkil etilgan SAES Samarqand sement masalasi cheklangan jamiyati istiqbolli investitsiya loyihalari orasida eng yiriki sanaladi. Uning qiymati 340 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ayni paytda qurilish ishlariga 1800 kishi jalb etilgan. Bu biz Markaziy Osiyoda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli loyihamizdir. Bugungi kunda qurilish maydonida 1800 nafar ishchi mehnat qilmoqda. Ularning 500 nafari o'zbekistonlik quruvchilar hisoblanadi. Qolganlari esa Xitoydan kelgan mutaxassislardir. Korxona foydalanishga topshirilishi bilan 600 kishi ish bilan ta'minlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Shundan 80 nafari xitoylik ishchilardir. Zavodning ishlab chiqarish quvvati kuniga 9000 tonna, yiliga 3 million tonnaga yaqin sifatli va eksportbop mahsulot ishlab chiqaradi. Mazkur loyiha qo'shimcha ish o'rinlari yaratish bilan birga nafaqat viloyat balki butun respublika iqtisodiyoti rivojiga salmoqli hissa qo'shishga xizmat qiladi. Korxona rahbariyatining ta'kidlashicha, bu M400 va M500 sement ishlab chiqarish imkoni beruvchi ilg'or texnologiyalar tufayli energiya tejamkor va ekologik toza korxona bo'ladi. Ishlab chiqarishni joriy yilning sentyabr oyida boshlash maqsad qilingan.